Akalar, assalomu alaykum. Moskva, tarif Komfort Plus. Akalar, заказ tugatamiz. 1 soat 10 minut. 2900 клиент uchun, biz uchun 3126 rubl. Akalar, hammaga xayrli kun. Yaxshimisizlar, charchamasdan. Biz, akalar, Moskvada sarguzashtlar boshlaganmiz, Xudo xohlasa. Mana shunaqa ishlarni davom ettiramiz. Piter sarguzashtlari tugadi. Endi bizni ko'pdan beri kuzatib borayotgan akalar bo'lsa, aka, Piter nima bo'ldi desanglar, Piter tugadi endi, Xudo xohlasa. Moskvada, akalar. Mana K5 желтый qilib yubordik. Mana боковой dan ko'rinayotgan bo'lsa, xullas, sariq qilib litsenziyalar ham olib oldik, akalar. Xullas, biz Domodedovo tarafga keldik. Город Домодедово, xullas, 25 лет. Hali bu yerda ko'chalarni o'rganish uchun ancha vaqt bor ekan, xullas, shunaqa. Bir narx navoliga baho berib qo'yasizlar, akalar. Unda biz endi bu yoqdan bitta yaxshi заказ olib ketishga harakat qilamiz.